Salom alaykum, qadrli o'zbegim. Yaxshimisizlar? Karantinda zerikmasdan o'tiribsizlarmi? Mana bugun birinchi videoyimni tayyorlashga qaror qildim. Bunda Play Marketdan o'yin skachat qilgan edim. Bir hafta oldin shu o'yinda o'zim qiziqib qolganim uchun to'g'risi sizlarga tavsiya qilaman. Juda ham qiziqarli o'yin ekan. Bunda o'yinda maqsad akvarium yaratasiz. Uni rivoj har xil baliqlar, mana bu yerda savatchada har xil narsalar bor. Shu yerlardan pulingizga qarab sotib olasiz. Mana bu yerda baliqlar bor. Bu yerda esa akvariumni bezatish uchun narsalar bor ekan. Hozir shu yerdan bitta o'yinni o'ynab ko'ramiz sizlar bilan. Qani karantin aytadi hammamiz. Do'stlar, kanalni yangi qildim. To'g'risi umidim juda ham katta. Kanal hech kim birdaniga ko'tarilib ketmaydi. Hech kim birdaniga ko'tarilib ketmaydi. Shuning uchun asta-asta harakat qilamiz. Xudo xohlasa, bu kanalni ham rivojlantirishga harakat qilaman. Endi bu yerda bo'yinni ko'pchilik tushunsa kerak, shakllarni bir-biriga to'g'irlash kerak. Mana misol uchun juda qiziqib qoldim. To'g'risi sizlarga tavsiya qilaman bu o'yinni. Ovozini pastlab oling. Menga juda ham yoqdi. Bir sinab ko'rasizlar degan umiddaman. O'zimga kelsa, o'zimni tanishtiradigan video chiqadi. Kanalimdan ko'rishingiz ham mumkin. Men o'zim to'g'ris Android o'yinlariga juda ham kompyuter o'yinlariga ham qiziqaman. Hozircha kompyuterim yo'q. Xudo xohlasa kompyuterim bo'lsa, kompyuterda ham o'yinlar qilishga harakat qilaman. Xo'sh, bu yerda bizda mana bu yerda 19 ta xot qoldi meni yurishimga. Mana bu sariq ko'k katakchalarni sariq katakchalar mana bu 18 degan joyda. Mana bu oltin esa 14 ta qolibdi. Shularni yo'q qilsam etapni bajargan bo'laman. Xo'sh. Hammani qiziqish har xil, to'g'risi men qiziq juda ham qiziqib qoldim. Har kuni Play Marketdan bittadan o'yin skachat qilib sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilaman. Qo'ldan kelgancha video yoqsa like bosib obuna bo'lishni sizlarda. Oho, zo'r xot bo'ldi. Dunyoda qo'yib qolib ketibdi-ku. Bu yerga nima qilsak ekan? Mana. Bum. Bu chaqmoq qaysi rangga ursangiz o'sha rangda yo'q qilib qo'yadi. Mana oqqa urdim, oqlarni hammasini yo'q qilib qo'yibdi. Bizda 8 ta hot ahvol chatoq. Bum bo'lamiz. Bum. Va bu yog'i oz qoldi. Yana bomba. Va bum. Mana do'stlar, g'alaba biz yutdik. Mana bu yerda o'yin tugatildi. Qolgan bombalarni portlatib sizlarga pul beradi. Chiroyli ekan. Bahor faslicha yo'nalishda rasmlar qo'yibdi. O'yin. Bu yerda endi biz biror narsa sotib olishimiz kerak. 216 pulimiz.
Bu yerde nima bor? Yuz gemada bu o'yinchoq bor ekan, sotib olamiz. Xullas, mana shu do'stlar. O'yin marketda bor. Fishdom. No. Player kanalini bo'ldi. Bizdan uzoqlashmang. Yangi videolarda ko'rishamiz.